Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshilar. Qadrdonlar. San'atkorni o'ylagan kelsang, hamma vaqt shu muzika sasi, tor sasi chiqib turadi yana. Komiljon akajang ozgina mazasi qochgan ekan, go'rmaka keldik. Toza tor bor ekan yonimda, shunda bir suvaralardan ergaya qilib o'tiribdi. Gül zari kılmaz ne gül zarim. Savol beramiz hozir bir sovaralar haqida. Bir ikki. Komiljon, yaxshimisiz? Armon. Suvaralar haqida bir savol berajakman. Bu aytib o'tirgan suvarangiz qaysi suvara edi bu endi? Shuni tomoshabinlarga qiziqdan bu. Hozir ine. Maqomlar, suvaralar haqida bir so'zlab bering shuni. Avvalan xush kelibsiz, Zoira, rahmat. Rahmat. Muxtor opa, rahmat. Ana shunday bir xabar olayim deb kelibsa, ozgina sal oyoqni bir Mazasi, ava. Iloyim Xudo shifo bersin. Yaxshi bo'lib borasiz, xudo xohlasa endi. Rahmat. Bu hozir Muxtor o'zi aytgandek bir narsa deb, ine Hajigon ustani eshitib o'tirib, chapandoz suvaradi bu hozir. Ha, hozir ha. Necha suvara bor o'zi? Tomoshabinlar endi bir naql. Mukammal Xorazmda ana shu maqomlar janrida deymiz. Shu rukunda yaratilgan feruzlarimiz bor. Feruzlardan tashqari suvara turkman bor. Shu maqom janrida yaralgan mukammal asar bular. Beshta suvara bor o'zi. Ana keyinchalik bu o'zi ustozlarning bir gapi bor. Maqomat ham. Bu suvarachilik yo'llari ham maqom ham bir joyda qotib qolmasligi kerak dedi. Rivojlantirish kerak bu ustozlardan ustozlar. Mana masalan, davrida ana suvara deymiz, katta suvara deb aytiladi. Shu suvaradan boshlangan. Buyuk ustozlarimiz shu ijod qilib katta suvarani yaratganlaridan keyin ikkinchi bandindan xushparda suvara, uchinchi bandindan chapandoz suvara, to'rtinchi bandindan kajang suvaralarni yaratib boraverganlar. Ha, shunday yaralishi. Shundan keyin uni ana suvara deb aytganlar. Keyin ana suvara deb adini o'zgartirdi. Chunki shundan tug'ildi-ku. Bilasiz endi bu gaplarni. Shuni bir davrlarında ustozlar aytar edi. Tojik suvara, tojik suvara deb ham atalmaga yetdi u. Aslida u xatolik bo'ladi u. Keyinchalik men o'zi tahlili bo'yicha rahmatli O'rinbor ustoz bilan gaplashib o'tirib, Otajonov bilan aytdim, tojik degani men tushunmayman, bu nima uchun unday bo'ladi? Kim shu institutda jarayonda o'qib, kitoblarni qaraganda tojik emas, toj suvara. Toj suvara. Toj, suvaralarning toji bo'lganda u. Ko'p hollarda keyin harf qo'shilib, bilasiz-ku, bir xalqqa tushgandan keyin bir u qo'shiladi, bir bu qo'shilgan holatda toji suvara deb yuritilgan davrlar ham bo'lgan. Keyinchalik shu atama qolib ketdi. Toj suvara asli. Kejang suvarani, tejang suvara deydi. Ha, ana shundayda. Kajang suvara deydilar. Kajang. Shuni endi men bir yerda eshitdim, Komiljon. Nerede? Qarishmon suvaram deganmilar? Ana shu qarang endi aytganimdek ustozlar yaratib davom etib kelayotir. Ana Komiljon Ataniyazov zabardast ustozimiz, butun O'rta Osiyo dunyoga ma'lum mashhur hofizlarimizdan hisoblanadi u kishi. U kishi o'tgandan keyin oltinchi suvara deb atama kelib keldi. U kishi hayot o'qlaridan bunday atama yo'q edi. Suvarai Komil deb kelib keldi. Mayli. Shunday ana agar yana oladigan bo'lsak buni Azod Ibragimov degan bir zabardast bir musiqa bilimdoni, maqomning bilimdoni ham bastakorlar uyushmasining a'zosi, hofizimiz bor edi. Maqomdan. Ava, Maqomdan. bilaman. U kishi bir hayotlik davrida 1994 yillarda u kishi asli go'jalik bo'lgan. Shu bir suvarai go'ja qildim. Ixtiro qildim, buni yozdim o'zim. Suvaralarning ichidan kelib chiqib deb manga bir hirgoy qilib berib va undan keyin shuni bastakorlar uyushmasına olib borib notalari bilan butun pechatlatib keldi. Ana uni ham qo'shaverish mumkin. Keyingi avlod uchun. Keyingi avlod uchun. Ish qilib shu To'xtamasligi maqomlar kerak. Maqomlar o'lmay keyingi avlodga yetib borishi kerak. Shundan chiqib yaralib kelaveradi bu. Sayqallanib. Sayqallanib shundan olinadi, bir narsalar qo'shiladi. Bo'ldi. Bir afsus etadigan joyi bor. Tezlashgani. Ava, ava. Shu sal alam qiladigan joy. Saldam yo'qolib. Saldam yo'q. Sal Nechun tezlashtirib aytib turibdilar bu ya tezlashdimi to'ylarda kamayib qoldimi deyman. Bu menimcha o'ylayman yoshlarimiz yuraklari to'lib toshib turibdi. Qoni tez harakatda shundan kelib chiqamiz deyman men. Lekin makamlarni menimcha shu yo'qolmasligini harakat qilish kerak. Ava. Buzmay aytish Yo'qolib boryaptilar. Buzmay aytish kerak. Men to'ylarda endi keyingi vaqtda Kamiljon deb suvara aytilganini eshitmay yuribmiz-da. Suvaralarni shunga e'tibor berish kerak. Hayır, doğru aytdingiz. Bu sal iste'moldan chiqib qolajakdek. Qolmadi. Ana masalan bizni xonqoda Merosimiz. Bizni xonqoda, Xivada, yana bir Hazorasiplarda Yangiariqdan bunga so'rab ishlovchi shinavandlar bor hali. Ava. Hafız yine bir görün, yine bir görün. En azı suvarlar doğrusunda görün yok buna. Şu misal her suvaranın özünün septisi var. Doğru mu? Albatta shu. Misal üçün şu septiler hem şu misal üçün ene suvaranın bu ene suvaranın septisinden mı ya tananızına karab çalar. O'zini har suvarani tanalisine qarang. Qarang, yana bir narsani hozir yodimizga tushirib, ana suvara dedingiz. Septis bilan. Qarang endi bu ana suvara iboratligini qarang. Ay, metil birle sana arzım kılay bihed günahım var lehecce barman izle bile ruhi siyahım var. Deb gelemizde ana en yakınında Mustafa Nedir Ha, qaysi vaqtda bu? Ana bu septi bu. Septisi. Ha, septisi. Bir de işi doğrunda soracak elimde Hafız. Bunu aytganimiz ayrıca. Sebep Sebep soracak gapimni Hafız. Bunu soracakım bazı birevlar seftini pauzasını berip ene suvarani aytib beribdilar da. Shunday shu man aytaman. Da da dan da dan dan deb. Bir Asıl septisi o ene suvaran axir. Ha, u septisi. Kelib qolgan u man buni hamma shu Muxtor opam aytaman bir davrlarda o'tirganda boyaqida O'zbekiston xalq hofizi Sohibjon Niyozov tashrif buyurgandan o'tirib shu albatta sizningdek suvaralar haqida maqom, Xorazm maqomlari, Buxoro maqomlarini ayrim sho'balar haqida gurung qilib o'tirdik. Va shu yerda ham aytdim, hayratda qoldilar, bu kishi endi ko'pchilik bilmaydi to'g'ri. Chunki ustozlardan ta'lim olinganligidan va o'qiganligidan dalolat beradi. Chunki ana pauzasini o'zi ko'rdingiz. Ava, shu vaqtda. Ana esa bunu agar muhammas aytsak 5 qatorlik, ham murabbo aytsak 6 qatorlik. Shu tondan ketish mumkin. Agar g'azal o'qiyjak bo'lsak ay deb avjdan ketish ham mumkin. Hajixon Lekin- g'azalda lekin. Endi qarang, shu sho'rlarni avvalam guring bor shu gapni. Siz bilan yeminla. Aytayotgan gapim shundan bu baribir ana suvara ishab bo'lmaydi-ku. Baribir Yo'q, xatolik bu shu pauzani septini, sevt degan nima? Sevt qamchi. Ha, septi ina shular. Suvari degani suvari bu. Suvari biron bir jonzotni ustida o'tirib, Atliq, atliq emasmi? Yo'q. Atliq. Atliqda shu. Biron bir Atliq, suvari degani bir nafaqat atliq. Inson qaysiki jonzotni minib egallaydi. Ha. Eshak bo'lsin, ot bo'lsin, fil bo'lsin, ho'kiz bo'lsin. Qaysi Suvari. jonzotga egar qo'yib minib biladi inson? Shu ishlatib yuribdi, mehnatdan foydalanib yuribdi shuni. Qaysidir bir kuchidan foydalanyapti. Ana shu ustida o'tirganni suvari deymiz. Nafaqat atliq. Filda o'tirsin bu. Bu atamali qayerdan keldi desangiz, bu 7-asrga borib taqaladi. Islom dinini yoyish masalasida sallallohu alayhi vasallam Mustafa davrlarida shu 7-asrlarda islomni targ'ib qilish uchun sahobalar, ashobalar, sahoba ikromlar u kishilar ko'chalarda yurib, mahallalarda yurib, biron bir jonzotni ustiga minib, Qur'on suralarini, oyatlarini o'qib beradilar. Ha, shundan kelib chiqqan. Ha, bu nima deyapti, nima deyapti, bu kim ekan bu? Deb izini xalq ergashib qarasa, ha, bu yaxshi gap ekan bu. Yamonlik qilma, birovni haqqini yema. Ota-onangni hurmat qil. Islomda yomonlik yo'q-ku. Targ'ibi shunday bo'lgandan keyin bu Suvariyning gapi to'g'ri ekan deb, ana undan keyin kelib keyingi davrga qarab Muhammad sallallohu alayhi vasallam Mustafa janoblarimizni targ'ib qilib so'zlar qo'yilib boshlagan. Oyatlar, suralarni. Ana boya hozir kelib o'tganimizdek, ne til birlarsan ya arzim qilay behad gunohim bor. Tövhid o'g'lonlar shuni keyik qissalari shuni jumlasına giradi. Ana shularni targ'ib qilib hali suvarchilar ko'chalarda aylanib elga targ'ib qilib yurgan. U paytda bunday yangi televideniye, aynai jahon, matbuot yo'q-ku. Ana endi sabtga kelsak. Sabt deganingiz qamchi. Ana suvara bo'lgandan keyin qamchini bosdi. Ha, tezlashadi endi. Qamchini bosdi sabt. Ana shundan gap. Молодец. Har bir suvarani o'zining Burundan bir o'tirganda sabtlari bor. Qo'shiqlar haqqında so'radim, Gusvand haqqında so'radim, neler bilan gurunglashdik. Sadr Gusvand Nav degan ava. Nav deganlari degan ular ham shular. Tam geldi o'rtoqlar endi bir ne gapa tutib hordirib qo'ymalı Kamiljonni hordirdik, uzr lekin. Yo'q, Bir gurung qizg'ana sulnat. Bu sozdan ana shunday bir suhbatdan targ'ibından bunu charchamaymiz. Bu Allah'ın nimeti ekan, bunu yetkazishimiz kerak siz biz. Ilohim. Men o'zim yetkazib qo'yaman yana YouTube kanalidan bunu. Sog'lik salomatlik, joningiz omon bo'lsin. Ha, sog' bo'ling. Podpischiklari deymiz, o'zbekcha aytadigan bo'lsak, muxlislari, muxlisalari sog' bo'linglar, rahmat. Ana shunday bir targ'ibot albatta kerak bo'ladi. Yaxshi, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.